30-iyun yoshlar kuni hamda yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida tashkil etilayotgan yoshlar oyligi doirasida ma'rifat tur loyihasi tashkil etildi. Dastlab Termiz temir yo'l vokzalida ma'naviyat ulashuvchi mehr karvoni tarkibida bo'lgan kino va teatr arboblari, yozuvchi va shoirlar hamda bir qator ma'naviyat ulashuvchilar karnay surnay sadolari ostida kutib olindi. O'zbeklarga xos hurmat va ehtirom bilan kutib olish jarayonlari kimlar uchundir oddiy holat bo'lishi mumkin, biroq chet elliklar uchun qiziq holat. Shu bo'yicha ham ular har bir jarayonlarni mobil telefonning xotirasiga muhrlaydi. Biz mehrob keldik Surxondaryoga. Biz ma'naviy mehrob keldik, madaniy mehrob, ilmiy mehrob keldik va bugungi raqamli ekonomikadagi insoniy mehrni olib keldiki, shu mehr butun Surxondaryo vohasiga yoyilsin-da, mana biz surxondaryolikmas degan g'urur, sharaf g'ururlansin. Azim Toshkent shahridan kelgan ma'naviyat ulashuvchi mehr jamoasi 5 kun mobaynida viloyatning eng chekka va olis hududlarida bo'lib, turli tadbirlarni tashkil etishadi. Jarayonlar haqida esa batafsil dasturlarimiz davomida xabar qilib boramiz. Sardorbek Lolayev, Azimbek Rahmatullayev, Zamin Olayn axborot tahlili dasturi uchun ishonch.